Kotel narxi nimalar bilan farq qilishini 5 ta omilini hozir sizlarga tushuntirib beraman. Videoni oxirigacha ko'rib, agar video siz uchun foydali bo'lsa, layk bosib, kotel olmoqchi bo'lgan tanishlarga сразу videoni jo'natib qo'yamiz. Kotel nimalar bilan farq qiladi? Kotel birinchi o'rinda narxiga ta'sir qiladigan утеплитель holati. Birinchisi bo'ladigan bo'lsa, утепленный bo'lishi, утеплитель listga ham qanchalik list ishlatilishi, 0.8 listmi yoki tunukami, qanaqa mahsulot ishlatilishiga qarab turib ham farq qiladi. Ikkinchisi, kotelni garantiyasi. Kotelni garantiyasiga nimalar kiradi? Misol uchun, bizda kotelni elektr qismiga 1 yil garantiya beriladi, ichki holatiga suv qo'ymasligi 2 yil garantiya beriladi. Shu 2 yil ichida agar biron joyidan давление holatda ham suv chiqadigan bo'lsa, взрывной yaxshisidan qo'ygansiz, shu 2,5-3 barda qo'yib yuboradi, o'sha holatda ham suv chiqadigan bo'lsa, bepulga borib yama beriladi. Ham kotelni muzlatib qo'ymaganingizda, kotelda aybi bilan suv chiqadigan bo'lsa, behijolat bepulga borib servis ko'rsatib beriladi, sizdan pul talab qilinmaydi. Keyin ventilator va miyalarga 1 yil garantiya. Shu 1 yilda ichida stabilizator qo'yilgan holatda miya yoki ventilatorni zapchastlari kuyadigan bo'lsa, bepulga almashtirib beriladi. Hattoki shu garantiyasi yo'q kotel bilan 1 million разница bo'ladigan bo'lsa, uni garantiyalarni hisobiga u oshib ketadi. Sababi qachondir утечка berishi mumkin yoki yil o'tib yoki miyani qayeridir kuyishi mumkin. Shu holatda bepulga servis ko'rsatiladi. Siz usta qidirmaysiz, qachon keladi demaysiz, tezlatib borib xizmat ko'rsatib beriladi. Shunisida ham farq qiladi. Bu ikkinchisi bo'lgan bo'lsa, uchinchisi kotelni qulayligi. Qulayligi deganda ishlatish qulayligi. Mana hozir ko'mirni solyapsiz, pastdan ko'mirni olyapsiz, tozalash. Mana shunda olib turib bemalol tozalab olaverasiz. Keyin ozgina hali dimiqish holati, hali probka bo'lib qolish holati bo'ladigan bo'lsa, рычаги orqali bemalol pulini to'ksangiz bo'ladi. Рычагini tortganingizda orqada joyi ochiladi. Aynan tosh boshlarni tushirib yuborishingiz mumkin bo'ladi bemalol. Keyin bu kotelni регуляторный тяга bilan свет bo'lmagan holatda ishlatishingiz mumkin bo'ladi. Yopiq sistema ochiq sistemaga bemalol javob beraveradi. Yopiq sistema ochiq sistemaga bemalol javob beraveradi. To'rtinchisi, kotelga qarash vaqti. Siz kotelga qancha tez qarasangiz, u sizni bezor qilaveradi. Shuning uchun kotelga qarash vaqti necha soatdan necha soatgacha yonib beradi. Shunisiga ham ahamiyat berasizlar. Bu kotelimiz, bu 22 kilovatli Nижнегорина kotelimiz Buxoroga jo'natib yuboryapmiz. Bu kotel 8 soatdan 16 soat, 20 soatgacha bitta заправка ngiz bilan yonib beradi. Заправка ngiz ham qanday? Bitta заправка qilganingizdan keyin to'ldirib, ko'mirni turiga qarab, issiq sovuqqa qarab, uyingizni теплопотеря siga qarab turib, shularni o'zgarishiga qarab turib, kotel 8 soatdan 20 soatgacha bemalol yonib bera oladi. Bu jihati ham ko'p narxga ta'sir qiladi. Ba'zi kotellar, misol 3,5, 4 million, 5 millionga ham kotel bor, lekin har 2 soat uzasa 3, 4, 5 soatga 5 soat uzadi. Bo'lmasa 2-3 soatda qaraysiz va xavfsizliklari hisobga olinmagan, shuni hisobiga narxi arzon. Keyin утепленный holati yo'q, ko'miringizni ko'p расход qiladi. Hozir 5-o'rinda расход i bo'ladi. Hozir bu holatda ham umumiy sizlarga tushuncha beraman. Yo'l narxiga ta'sir qiladigan shu ko'mir solish vaqti. Ko'mir solish vaqti bizni Nижнегорина kotelda kichkina kvadratlarga qulayligi, bu kotel bitta заправка qilganingizdan keyin kechqurun soat 10-11 ga borib turib заправка ngiz kamayib qolgan bo'lsa, yana ustiga siz ko'mirni solib qo'yib, kirib bemalol dam olsangiz bo'ladi. Uni qayta yoqish boshqa bo'lmaydi. Kerak bo'lsa, bir hafta, 10 kun, 15 kungacha ko'miringiz toshsiz bo'ladigan bo'lsa, kotelni o'chirmaysiz, faqat ustiga заправка qilib turaverasiz. Yana bir qulayligi, bu kotelga ko'mir, tezak, o'tin, yonuvchi narsalarni bemalol solib yoqsangiz bo'ladi. Keyin buni xavfsizligi bo'yicha o'sha свет o'chgan holatda ham o't alanga olmasligi и gradus o'ta darajada ko'tarib yubormasligini hisob qilingan. Shuning uchun e'tibor berasizlar, kotel narxi asosan shu narsalarga kotelni narxi ta'sir qiladi. Bizni videoni shu joygacha kuzatgan bo'lsangiz, videoga layk bosib, tanishlarga jo'natib qo'yasiz. Keyin kotel olgan bo'lsangiz, kotelingizni расход i, sutkalik расход i necha kilodan bo'ldi? Qaysi kotelni olgansiz va necha kilodan расход qildi? Kommentariyada fikrlaringni yozib ketinglar. Mana hozir 5-omili narxga ta'sir qiladigan kotelni o't yurish yo'li. O't yurish yo'li эконом ligi qancha yaxshi bo'lsa, sizga shuncha foydali bo'ladi. Misol uchun, sezilmasligi mumkin 5 kilo yo 6 kilo yo 10 kilo sutkasiga, lekin bu Yilga hisoblaganingizda siz katta yutkazishingiz mumkin. Shuni hisoblari olingan bo'lsa, keyin расход qanchalik kam расход bo'ladigan bo'lsa, biz 5 kilo, 10 kilo, 20, 15 kilo bilan sutkani o'tkazdiradi deb eng kam yoqilgan holatda aytmaymiz. O'rtacha holatda aytamiz, shu котёл imiz 35 kilo, 40 kilo, 30 kilodan bir 40-45 kilogacha расход qilyapti uyda теплопотеря siga qarab. Расход i haqida, nimaga bog'liqligi haqida bilmoqchi bo'lsangiz, bizga obuna bo'lib qo'ying, videoga layk bosib qo'ying. Keyingi videoda котёл da расход i nimaga bog'liqligini chiqaramiz. Bizni kuzatishda davom. Kimga qiziq bo'lsa, pastdagi raqamlar orqali bizga aloqaga chiqishlaring mumkin.